Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Asabni tinchlantirish va yosharib yurish uchun maxsus mashqni tavsiya etamiz. Buning uchun har kuni ertalab 15-20 daqiqa tizzada yurishning 5 foydasi bor. Birinchidan, bu ozdiradi. Ikkinchidan, buyrak va jigarga foydalidir. Uchinchidan, tizza og'rig'ini davolaydi. To'rtinchidan, ko'zingizni yumib yursangiz, orqa miyaning yaxshi ishlashiga va ko'z nurining o'tkirlashishiga yordam beradi. Beshinchidan, qomatingizni tik tutishni o'rganasiz. Bu umurtqa pog'onasiga ham foydali. Bu xitoycha davolash usuli bo'lib, oltin xo'roz mashqi deb nomlanadi. Bu usullardan muntazam ravishda foydalansangiz, organizmingiz charchab qolmaydi. Bu esa erta qarishingizga yo'l qo'ymaydi. Bundan tashqari, hamisha yosh bo'lib yurishni istasangiz, organizmda vitamin yetishmasligiga yo'l qo'ymasligingiz lozim. Buning uchun qaysi mahsulotda qanday vitamin borligini bilsangiz bo'lgani. Doimo o'zingizga e'tiborli bo'ling va sog'-salomat bo'ling, qadrli qadrdonimiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.